Diqqat, diqqat! Infinity do'konida aql bovar qilmas aksiya. Barcha kiyimlar yarim narxida. Mana, masalan, ushbu jemperlarimiz 220 ming so'm bo'lgan, a hozir скидка da atigi 110 ming so'm. 380 ming so'mdan sotilgan двойка larimiz atigi 190 ming so'mga tushdi. Ustimdagi ветровка 430 ming so'm bo'lgan, a hozirda скидка da, so'ranglar qanchaligini, atigi 215 ming so'm. Qizlar, sizlar, именно sizlar kiyadigan stildagi shimlar atigi 130 ming so'mga tushgan. Bularni выбор larni qaranglar ko'pligini. Спортивка lar suv tekin, qizlar, bular тройка, двойка emas, atigi 260 ming so'mga tushgan. Девочки, sumkalar ham suv tekin, atigi 100 ming so'mdan. Кашпо lar esa atigi, qaranglar, 140 ming sotilgan, скидка da 70 ming so'mga tushar ekan sizlarga. Джинсовый двойка larni tanlab olishinglar atigi 260 ming. Трендовый спортивка larimiz atigi 200 ming so'm. Long sleevelar atigi 50 ming so'm. 440 mingdan sotilgan тройка larimiz atigi 220 ming so'm. O'chir videoni, o'chir, qara. Yarim do'konni san bosasan, yarim do'konni man bosaman. Qarabsanki, biz biznesmenlar bo'lamiz. Qizlar, qaranglar, даже man ko'zim olib qo'ygan kiyimlarim bor-da hozir bu yerda. O'shaning uchun tez-tez ulgurib qolinglar. Barcha, barchalar Infinity do'konimizda kutib qolamiz.